Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlar uchun, ya'ni ishchi aka ukalarimiz uchun devor qirqadigan apparatlarimiz olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishinglar mumkin, bizda hozirchalik to'rt xil modellarimiz mavjud. Bulardan Rusmash, Peter, Ebimax hamda mana shunday Uragan firmamizga tegishli bo'lyapti, akalar. Xo'p, akalar, birma-bir tanishtirib o'tib ketaman, akalar. Rusmash firmamiz, ko'ryapsizlar. Motorlarni ham ko'rishlar mumkin. Motorlar ham mana bu yerda joylashgan bo'ladi. Narxi atigi 4 million so'm chiqadi. Bu diametri 30 likkacha qirqadi. O'zi shunday, mana bunday nasoslargacha bor, akalar. Xo'p, akalar, 4 million so'm chiqadi. Bundan tashqari Peter firmamiz bor, ko'ryapsizlar. Bunda ham uzunligi 30 gacha qirqadi. Devorlaringizni bemalol, bu ham mis отмотка li, 6 oy garantiyasi bilan qilib beryapmiz. Motorlarga buni, akalar, narxi kelib turadigan bo'lsak, 4 million 600 ming so'm qilib beryapmiz. Bundan tashqari Ebimax bor. Bu ham juda ham zo'r narsa, sifatli narsa. Mana ko'rasizlar, Ebimax. Motori ham joylashgan mana bu yerda, akalar, motorlari ham katta bo'ladi. Narxi kelib turadigan bo'lsak, 4 million 300 ming so'm qilib beryapmiz. Bu ham 30 gacha qirqadi. Kattaroq yoki bo'lmasam kichkinaroq mana shunday disklar qo'yib olishlari ham mumkin. Xo'p, akalar, bulardan tashqari, bulardan ham yaxshiroq, sifatlirog'i Uragan firmamizga bo'lyapti, akalar, ko'ryapsizlar. Motorni mana bu yerda joylashgan, motori ham juda katta, mis отмотка li bo'ladi, garantiyasi bor. Narxi kelib turadigan bo'lsa, 7 million 720 ming so'm qilib beramiz, kam ketigi bor. Bunga bemalol 500 likgacha, 600 likgacha bemalol насадка lar tushaveradi. Akalar, bu hozircha qisqacha ma'lumot edi. To'liqroq ma'lumot olish uchun pastda nomer qoldiraman. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Manzilimiz Qo'qon, Yangi bozor. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin, akalar.